Mana bunaqa juda ham chiroyli, go'zal zalimizga ega bo'lgan полноценный uch xonali kvartiramiz 102 metr kvadrat, vokzal territoriyasi, Saodat shundoqqina orqasidan, yangi новостройка ning 5 qavatida joylashgan 102 metr kvadrat, 94 ming AQSh dollari стартовый narxda chiroyli kvartirani обзор qilib beramiz. Zalimizda naqd ikkita derazasi mavjud, stol, stul va мягкий zona, televizor, televizorni ham o'rnatib o'tilgan. Keling, mana bu esa холл zona, asosiy kirish eshigimiz. Kirishimizdan прихожая qilingan va mana bu yerda холл zona tashkil qilingan, alohida alohida санузел larimiz bilan birgalikda. Va keling, mana bu esa кухня столовая zonamiz. Ko'rishingiz mumkin, кухонная o'tiradigan zona va balkon qismimiz ham mavjud. Balkondan shundoqqina Saodatni nimasi, orqasi ko'rinib turadi, ko'rishingiz mumkin. Полный кухонный garnitura barcha бытовой texnikalari bilan, qulayliklari bilan birgalikda sotilyapti. Va keling, endi спальный zonalarimizni ham birma bir tanishtirib chiqamiz. Mana bu yerda kichkina yana bitta холл, koridor zona tashkil qilingan. Спальный zonamiz двухспальный кровать, chiroyli TV zona qilingan, термо zona va mana bu esa bizda, ko'rishingiz mumkin, спальный zonamiz, bolalar uchun детский спальный. Полноценный безглухой uch xonali kvartira. Keling, mana bu esa bizda unitaz qismimiz, o'zini раковина si ham mavjud va mana bu yerda esa душевая zona qilingan. Ko'rishingiz mumkin, unitaz, dush, раковина qo'yib o'tirgan. Kvartiramiz, aytib o'tganimdek, 102 metr kvadrat, 94 ming AQSh dollar стартовый narxda. Kimga qiziq bo'lsa, mana bu raqamlarimizni qoldirib o'tamiz, murojaatingizni kutib qolamiz.